Hallo, hammaga assalomu alaykum. Obunachilar, mana. Aka, kimga Mana ko'rasizlar. Tintamiz. Mana biz Qadr kechasini mana ko'ryapmiz mana. Farishtalar chiqarkanmiz, mana tepada turgan chiqmayapti. Aka, kimga? Mana Ibrohim chiqadi, ana yoqda man ko'rgan ana Ibrohim chiqadi deb o'ylayapti. Ana. Yana yorug' turibdi, ana Ibrohim chiqadi deb o'ylayapti mana. Lekin hech narsa chiqmayapti. Tindi bo'lib qolgan Ibrohim bola bilmadi. Bir yaxshi tepalarni ko'rib o'tiribmiz, hali chiqmadi-ku. Chiqmadi mana. Hamma joylar mana bu tomonlarga, mana bu tomonlarga tiniq borib turyapti. Mana. Qani chiqmadik. Ko'rasizlarmi? Mana sizlarga hozir mana bu tomonlarni ko'rsam hozir. Qochdi. Mana bu tomonlarni mana ko'rasizlar mana. Mana bu tomonlar ham.